Bilakni kuchi o'rniga chirmashishim kerakmi? Xohlamayman. Bir odamni yuzini kuldirish uchun biroz o'ynoqlab, dumaloq olishim kerakmi? Xohlamayman, kerak emas. Har ertalab nonushtada qurbaqa yeyishim kerakmi? Ertalab kech aylanib, oyoq kiyim eskirtirish kerakmi? Uni oldida doim bo'yin egish kerak. Xohlamayman. Bunday shuhrat kerak emas. Xohlamayman. Qobiliyatli deydimi? Gap so'zlardan qo'rqish kerak. Ismim Merkuriy jurnalida tilga olinsa deb alahsirash kerak. Xohlamayman. Xohlamayman. Kerak emas. Qo'rqish, tamom bo'lish, tugash. She'r yozishni o'rniga do'st birodarlarning yoniga ketish. Arizalar yozib, dardini doston qilishmi? Xohlamayman, kerak emas. Xohlamayman. Kerak emas. Xudoyim, yaramas. Bolakay, sen bor-ku.